Bu nafaqat O'zbekistonda, balki butun dunyoda mashhur brendlardan biridir. Siz o'z telefoningizga sifatli ekran yoki displey qidiryapsizmi? Unda albatta Rixos Service Packga murojaat qiling. Ha, aytgancha, ularni qayerdaligini bilmaysizmi? Men bilaman, sizlarga aytaman. Malika savdo markazi B qatorida ikkinchi do'konda ular faoliyat yuritadi. Siz Rixos Service Pack do'koniga murojaat qiling va siz u yerdan juda ham sifatli ekran va displeylar sotib olishingiz mumkin. Samsung, iPhone va barcha turdagi telefonlarga sifatli ekran va displeylar sotib olasiz. Aytgancha, narxlari ham hamyonbop. Rixos Service Pack, ishonchli tanlov.